Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla shopping videomi sotiladigan ikkita ro'zg'orbob sut ko'p sigirlarimiz bor. Azonjo ukamiz ekanmiz, ularning ahnovosini aytib o'tiladi. Videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosishlarni so'raymiz. Bugun hafta kuniga payshanba, sanamiz 22-dekabr 2022-yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani. Deyarli sentrida Quvani juda yaqinda telefonlashib kelaverasizlar, ko'rib turgan nomlarini oxirida og'zaki aytib o'tiladi. Xullas, qiziqqanlarga orzon qilib kelishtirib olib ketasizlar. Ro'zg'orbob sigirlar yaxshilardan bo'lsa, tutaylari ham katta sigirligidan qolishmaydi ekan. Kerak bo'lsa o'tadigan ekan, qani bo'lsa boshladik. Shundan boshlayveramiz, ha? Shundan boshlardik. Bolalar xonajin. Ikkalasiniki ham ular xonajin ekan. Bolalar xonajin deganlarga bolalar xonajinidan, o'zimizning mesning qora sigirlardan tutaylik katta. Nechinchi bolasi yonida? Birinchi bolasi. Yuragini ko'rsatamiz. Sizni ko'rsatib qo'yamiz, yonidagi bolasi birinchi bolasi. Necha kunlik bo'ldi? Bir haftalik aka. Bir haftalik. Dadil beribdi lekin bolani. Bolasi dadil, enasi ham kichkina emas, lekin to'g'risi yaxshi mol. Bo'shi 1-25 ta oshqoq ham chiqib qolsa kerak, uzunligi 100. Usti chi bu'l? 9 dan oshiq aka. Men 8 ta beraveray. 8 taga beraveradi. 9 dan oshiq sog'layapti lekin. 9 dan oshiq sog'layapti, 8 taga beraveradi deyapti. Boshqani o'zlariga sog'ishadi. Xohlasa xursand bo'lishadi. Kelin topib olishga. Xohlasa bolalar ham xohlasa olganlar xursand bo'lishadi. Sizlar ham ulgurib bosinglar, yaxshi mollar. Yaxshi mol. Yuzturishi joyda, yebichi salomligi ham joyda. Mollar yo'q, ha? Sog'ib ketib beramiz. Sog'ib ketib beramiz. Pulini yaqin qilib aytavering. Kelishtir. Orzon aytasi so'zi yana ham kelishtirib aytavering. 13 demayman. Aha. 12 demayman. Buni kam bor. 12 kam bor. Kelishtirib beringlar-da. 12 kam bor, kelishtirib beramiz. Dastarka ham bor. Dastlabki vodiy bo'ylab vodiy bo'ylab aytilgan narxlarni ichida uzoqlar kelishiladi. Dastlabki iloji bor. Asosan vodiyga beryapmiz o'zimiz. Ko'proq endi vodiyga olib ketilyapti, olishyapti. Agar mabodo qiziqqanlar bo'lsa, uzoqda ham iloji bor, olib berishga to'g'rimi? Olib beramiz. Sharoit bor. Nohalat kelishilgan holda telefon qilaverasizlar mana. Buni 2 million so'm kam bor, bolasi xonajin birinchi bolasi. Yuragini so'ramadi, ko'rsatamiz xohlasa. Hozir ko'rsatib qo'yamiz. Ishqibozlar ko'p do'stlar, yaxshimi? Sizni ko'rsatib beraylik, anaroq bo'lsin sirasi. Sizdan chiqib qolmasin. 4 ta yo'q, 6 ta yo'q. 4 ta aka. 4 ta. 2 ta, 4 ta. Urab o'z yetishlari aka. 4 yurak. 4 yurak deganlarga mana yoshidan haqiqatda. Voyaga yetkizib qo'yilgan ekan, kechroq qo'yilgan ekan. Yaxshi mol ekan haqiqatda. Telefon qilaverasizlar. Buni 2 million so'm kami bor. Kelishtirib orzon qilib beriladi. Ko'p aka. Sut ko'p, ha? 8 tadan ko'p, lekin 8 ta ozroq aytilyapti. Sinalar. Bolasi birinchi bolasi, keyin necha kunlik, bir haftalik bo'ldi bo'lgan bo'lsa, yana bir 10-15 kunda yana qo'shiladi ekanda. Xudo xolasa. Mana navbatdagi sigirimiz, uni ham bolasi xonajin. Hozirgindan joni kichinroq endi bu sigir. Bu nechinchi bolasi? Ro'zor bobo. 12-chi bolasi aka. 2-chi bolasi. Kuragi 6 kurak. 6 kurak. Kuragi 6 kurak, yonidagi bolasi 2-chi bolasi. Yelinlaroq ekan buniki ham. Yurishi joyida, ko'rinishida xudo xolasa aylanib ko'ramiz, aybi ko'rinmayapti. Moldi yeb ichib sonolmagan ham joyida. Xudo xolasa aka, bu yo'q. Ayb yo'q. Sutchi chi buni? Suti qancha? 8 ta beramiz. Buni ham 8 taga? 8 ta beramiz. Buni ham suti 8 ta. Yonidagi bolasini ko'rib tursizlar, chiroyli, qorayib ketadi. Enasiga o'xshab bir xil bo'ladi ekan. Endi shuncha qorayib ketadi. To'liq 8 ta beryapsiz aka. Hozir beryapti 8 ta. Oq tumshuq ekan, molda o'zi ham mana ko'rinib turibdi, chiroyli. Oq quloq, oq tumshuq, chiroyli mol. 8 litr sut, 2-chi bolasi kuragi 6 kurak. Buni ham yaqin qilib aytavering, kelishtirib. Buni aka 10.5 million kam bor. Kam bor, ha? 10.5 million so'm kam bor. Telefon qilaverasizlar. Dastavkasi bor. Dastavkasi bor, ha? Telefon qilaverasizlar. Agar ikkalasini juplab olaman deganlarga yana ham kelishtirib beriladi. Xolasa ma'lumotlarni so'rab oldik, endi savob ozgina ozgina savob ko'rsatib beramiz. 12 million, 10.5 million bo'lib aytildi. Xolasa. Aka, narigini tishini ko'rsatib qo'yaylik. Tishini ko'rsatib beraylik, esdan chiqib qolmasin haqiqatda. Ha, esdan chiqib qolmasin. Endi xayoldan ko'tarilibdi. Hem chiroqli sigir lekin bolasi xonachi chiroqli. Aka 6 ta mo'p o'z yetish. Mana 6 kurak hisoblanadimi? 6 ta. Bo'ldi, ko'rindi. Telefon qilaverasizlar. Menimcha mana mana ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Endi savob beramiz. Xolos. Mana bu birinchi sigirimiz savoshda boshladik, yidirib olsak. Orasidan ko'rib tursizlar, nariga ham yig'amiz. Buni ham bolasi dadil. Pildor aka. Yaxshi mol bo'ladi bolasi ham buniki ham. Chiroqli sigirlar. Mana sog'ishda ham boshladik. Birinchi sigirimizni. Sog'ishlar lekin yaxshimi? Tapolar joyida ekan. To'llasa shunaqa chiqadi? Ha, mana shunaqa imkoniyat.
çıkışını görüp durdu tüllerini. Tüllerini hem görüp durdu. Kette kette. Soğuşlu kule. Yumuşalı yumuşak. Yumuşalı yumuşak. Tüllerini de kule çıkışına yatıldı. Ayol kişi, erkek kişi tellemeydi. Ayol kişi, erkek kişi yok. Tellemeydi. Tellemeydi. Ana ularni ham ko'rib turibsizlar, chiqishlari, napollari haqiqatda yaxshi. Yashamasin, yaxshi beshga deb yozinglaringa. Sutlari ham meni qo'yib bo'lsa kerak, qoramonlarda ham sut yaxshi bo'ladi, xolos. Mana kelishtir borsam qilib belladi, 12 million so'm vodiy bo'ylab dastakalar ichida. Telefon qilib olasizlar. Qo'yoqligi ham qo'yib o'tdi. Qo'yoqagan. Ko'rinishi yaxshi ko'rinyapti. Xolosa qo'yog'idan deganlarga telefon qilib olasizlar, kelishtirib arzon qilib beriladi. Mana endi ikkinchi sigirimizni ozgina qilib sotib beramiz. Ikkinchi bolasi tishini ko'rdinglar. Bolasi ham chiroyli, o'zi ham chiroyli sigirlardan. Buni videosini ko'rsatib qo'ysak. Sut ko'p, bu nima? Bolasi ham mana shu tim qora bo'ladi mana shu ranglar ham. Hozircha rangi esi to'ni, keyin qorayib, inasidan ham kuchli qorayib ketadi. Sovuqni boshladik mana bugun. Sigirimiz ham. Mana qo'llarini ko'rib qo'ysizlar, qo'llari yaxshi. Yumshalig ham yumshoq. O'ta yumshoq. Chiqishlarini ko'rib turibsizlar. Yelini o'qidan, tutalarini chiroyli ekan. To'lla sabr qilib chiqadi. Ko'rsatamiz-a. To'llasan tushni ko'rasizlar. Bu ham dog'olasi erkak kishi yoki tanlamaydi? Tanlamaydi. Mana kelishtirib orzon qilib beriladi sutlarini ko'rdinglar. Sutlari haqiqatda chiqishi yaxshi. Yuvoshligini ko'rib turibsizlar. Xolosa bolasini yalab parvo qilgan yo'q, lekin to'g'ri soqqaniga yuvosh ekan. Nima bor? Telefon qilib olasizlar mana. Xolosa buni ham sutini ko'rsatib qo'yamiz-a. Sut ko'p ro'zor bo'ldi deganlarga mana. Bular arzonidan deganlarga xohlasa detallicha ma'lumot beryapti. Ko'rib oldik. Buni ham sutda sariq ko'rindi. Yaxshi ko'rindi buniki ham. Sut yaxshi, ha? Telefon qilib arzon qilib olib qo'yinglar. Qiziqqanlar xudo xohlasa kelishtirib arzon qilib beriladi. Qiziqqanlar telefon nomerini aytib qo'ying. Yuvosh, ha? Xohlasa. Hamma yo'q joyda xudo xohlasa. Bu ham, bu ham. Chap 10. Muhim erkak kishi, ayol kishi tanlamaydi deyapti. O'ta yuvoshidan, yoshidan. Yoshidan uzoqroq baqaman deganlarga yaxshi mollar dog'li. Bunisi oqtim shuq, narisi qop qoragina sigir. Qiziq qalay telefon nomerini aytib qo'ying. 91 91li. 327 6009. Telegramlar bor, o'zi yaqinda. WhatsApplar bor, o'zi yaqinda yozsinglar. Bemalol kelib sovib, tekshirib olib ketishadi, nolasa qiziqqanlar. Manzilda aytdik, qiziqqanlarga lakasini tashab berishadi. O'zlari telefonlasalar ham dog'lasa. Shunga o'xshagan sigir axtarganlarga mana videoni podrisa qilsa. Bitta yengil pulov yengil molimiz bor. Aha, ichkaridi. Ha, u tayyorbas nima qilmadim? Sigir. 6 litr suti bor, ha. Sigir. Ro'zg'or bor, ikkinchi. Bulardan ham arzon, ha? Ha, bulardan ham arzon. Bolasi nima? Bolasi nima? Nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi. 6 litr sut, ikkinchi bolasi, bolasi xonajin deganlarga yana undan ham arzonroq bor, deyapti. Ya'ni telefonlashib bilan olasiz. Telefon qilish kerak. Tashabbillar, Telegram orqali gaplashib olasizlar, mana WhatsApp orqali ham gaplashsa bo'laveradi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Menimcha bu qo'ldan kelgancha yoritib o'tdik. Kamkosini egalari bilan savdolashib, orzon qilib olaverasizlar. Qo'ldan kelgancha bir chekkacha yoritib berdik. Yani endi o'zlaringa qoldi. Xullas, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.